Hurmatli obunachilarimiz, ko'rib turganlaringizdek, yana shu Sho'rliqda 8-дом da ikki xonali kvartira chiqib turibdi. Remontlari tayyor, to'g'ri kirib yashaydigan bo'lib turibdi. Yana ko'rishlaringiz mumkin, bir qator ko'rsatamiz. Birinchi спальня dan boshlaymiz. Ikki спальня qilib qo'yibdilar bu asosiy bu joyda. Endi keyinchalik bu спальня lar baribir olib ketasizmi yo turadimi bu спальня? Yo'q, qoladi спальня, hamma narsa qoladi. Barcha jihozlar bilan qiladi. Ava. Ko'rishlaringiz mumkin, hamma yer обой bo'lgan, ustlari натяжной, yonboshlari gipsokardondan o'ralgan, televizorlari bor, mebellari qoladi, to'shaklari bor, to'g'ri kirib yashaysizlar. Keyingi xonasi ham спальня. Yerdan bir спальня qilingan, ko'rishlaringiz mumkin. Bu yerda ham shu обой, натяжной, yonboshlari gipsokardon, gaz, suv, свет da umuman muammo yo'q, to'g'ri kirib yashaydigan. Keyin ag'am aytishlari bo'yicha bu yerda o'tirib choy pachidon qilib qo'ygan ekanlar. Ya'ni shu ustallari, keyin to'shaklari pon tarafini. Кухня. O'tib ko'rsak bo'ladimi? O'ting, o'tavering. Bu yer кухня si. Yo'l tarafa ayna qaragan. Hozir yo'l tarafa chiqib ko'rsatamiz. Endi ko'p yurtdoshlarimiz bu yerni adresini unchalik tushunmagan bo'lsa, yana bir tushuntirib o'tadigan bo'lsak, shu Налог ko'chadan kelaverishda Abdulaziz kafeni orqa tarafidagi 8-дом, ya'ni Lasfera orqa tarafidagi дом lar. O'zi 10 дом bor bu yerda, shuni 8-дом ida birinchi etajda joylashgan umumiy joyni maydonicha. Ey, точно bilaman, lekin yozilgan o'zi. Dokumentlaridan nima gap? Dokumentlari bor, hamma narsa taq. Taxang. Ava. Suvlar kelib turibdimi? Suv bor, voy, suv, sovuq suv. Tushunarli. Jazoni qo'yib berasiz bu joyni. Buni ichindagi hamma narsasi bilan bir ko'rpa to'shakni oladigan bo'lsam, shunda bir 350 million deb qo'yacakman. Endi kelishamiz-ku. Shunda 350 dan kelib, shundan yeri bor. Ava. Tushunarli. Bani ham bir ko'rsatib beringlar. Kir mashin, konditsioner, Ariston, hamma narsa tozadan kirizilgan. Unitazdan bor ichida. Tushunarli. Shundan kelishadigan yeri bormi? Bor. Kelishtirib bering. Tashlarimizga qaytib. Bo'ldi, xudo Naq xohlasa. 300 beraman desalar berasizmi? Naq bo'lsa. Endi yo'q, sal qiyin. Endi qolganini kelib ustida gaplashib ko'rasizlar. Ag'am adlari Tarzan. Tayirjon amizlari analarning adlarida ekan. Bu yer ko'rdiribdi, yashalmay turibdi ekan bu yer. Shu sotayotir ekan. O'ziz nedansiz? Men o'zim Xivadan. Xivadan ekan ag'amiz. Tushunarli. Endi hozir yo'l tarafga chiqib ko'rsatamiz. Yo'l tarafdan ko'rib bahosini berasizlar. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, ko'rishlaringiz mumkin. Yo'li yerlar quyilgan, bemalol mashinada kirib chiqsangizlar ham bo'ladi. Bunda toza qurilgan sho'ray darasi bor. Agar sizlar kommunadan, keyin o'zimiz park tarafdan kirib kelsangizlar, bu yerdan kirib kelaverasizlar. Agar sizlar центр tarafdan, Boyatdan, Kirov tarafdan kirsangizlar esa Parvoz do'konidan o'tib, Qo'chqor aka do'konining yonboshidan kirib tushib kelasizlar. Ya'ni shu 8-дом da joylashgan, birinchi etajida. Hurmatli obunachilarimiz, telefon nomerlar ekranda endi qoldiramiz. Egalari bilan gaplashib, savdolashib sotib olaverasizlar. Hammangizga katta rahmat. Sog' omon bo'linglar. Ishlaringiz omadini bersin.